uchinchi dars bugun sizlar bilan buxgalteriyaning ikkinchi yirik ustuni passivlar haqida gaplashamiz ingliz tilida passivlar tushunchasi yo'q xalqaro buxgalteriyaga ko'ra passivlarni shunchaki ikki qismga ajratib ya'ni majburiyatlar hamda kapital deb yuritiladi passivlar o'zi nima aktivlarning kelib chiqish manbalarini o'rganuvchi bo'lim bu passivlar deyiladi agar biz teskari qoidaga o'tadigan bo'lsak ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan qo'l bilan ushlab bo'lmaydigan mavhum narsalar demak passivlar deb nomlanadi yana ham aniqroq tushuntiradigan bo'lsam majburiyatlar ya'ni deylik sizni kimdandir qarzingiz bor qarz esa bu majburiyat demak qarzni biz ko'ra olmaymiz ushlay olmaymiz shuning uchun bu passivlar deyiladi passivlar ham ikki turga bo'linadi birinchi tur majburiyatlar ikkinchi turi esa o'z mablag'lari manbalari ya'ni kapital ham deb yuritiladi passivlarni chuqurroq tushunishingiz uchun yana ham mavzuni ichiga kirib borganimizda o'zingiz anglab olasiz ingliz tilida majburiyatlar liabilities deb nomlanadi o'z mablag'lari manbalari esa owners equity deb nomlanadi majburiyat tushunchasini yana bir yodga solib o'taman agar siz kimdandir qarzdor bo'lsangiz yoki nimanidir qarzga sotib olsangiz sizda qarz hissi vujudga kelsa demak bu o'z o'zidan bularning barchasi majburiyatlar hisoblanadi majburiyatlar ham aktivlar kabi ikki turga bo'linadi birinchi turi uzoq muddatli majburiyatlar long term liabilities ikkinchi turi esa qisqa joriy ya'ni current liabilities turlariga bo'linadi agar uzoq muddatli aktivlarni eslaydigan bo'lsak foydalanish muddati bir yildan ortiq bo'lgan mol mulk shakllariga uzoq muddatli aktivlar degan edik ana endi uzoq muddatli majburiyatlar esa agar sizni kimdandir bir yildan oshiq uzoq muddatga qarzingiz mavjud bo'lsa demak bu uzoq muddatli majburiyatlar ikki yil muddatga qaytarib to'lash evaziga bankdan olgan kreditingiz demak uzoq muddatli majburiyatga misol bo'la oladi ofis jihozini uch yil muddatga bo'lib to'lash evaziga olganingiz ham uzoq muddatli majburiyatga misoldir majburiyatlarning ikkinchi turi esa bu joriy majburiyatlar joriy majburiyatlar ham joriy aktivlarga o'xshash faqatgina farqi agar sizni kimdandir bir yil ichida to'lash evaziga qarzingiz bo'lsa demak bu joriy majburiyatdir joriy majburiyatlarga quyidagilar ki kiradi mol yetkazib beruvchilarga qarzlar agar siz kimdandir tovar xizmat yoki material yoki bo'lmasam buyum sotib olsangiz pulni hali to'lamagan bo'lsangiz hal bu mol yetkazib beruvchilarga qarzdir mahsulot yoki tovarni yetkazib berish yoki bo'lmasam xizmatni ko'rsatish uchun oldindan olgan pulingiz buxgalteriya tilida oldindan olingan avanslar deb nomlanadi yoki bo'lmasam korxonangizda ishchi ishlatdingiz unga esa oylik berish kerak demak bu ham ishchilarga ish haqi bo'yicha majburiyat deb joriy majburiyatlar qatoriga kiritiladi ishchilar hisobidan davlatga to'lanadigan soliq esa soliq bo'yicha majburiyatlar deb nomlanadi va boshqa majburiyatlar bunga agar siz korxonangizda elektr energiyasi yoki bo'lmasam isitish manbai yoki bo'lmasam suvdan foydalanganingizda yuzaga kelgan qarz buxgalteriya nuqtai nazaridan boshqa majburiyatlarga kiritilishi mumkin demak passivlarning ikkinchi yirik turi bu o'z mablag'lari manbalari ularga ustav kapitali demak ustav kapitali nima ustav kapitali korxonani o'z mol mulkini shakllantirishning asosiy manbaidir deylik bir o'zingiz korxona ochmoqdasiz va korxonani ochish uchun yuz million pul kerak deb hisoblaysiz bu yuz million pulni korxonaga kiritsangiz bu siz uchun ustav kapitali hisoblanadi yoki sherikchilikda kimdir bilan ellik million so'mdan tashlashsangiz ham bu ham ustav kapitali hisoblanadi ustav kapitali nafaqat pul shaklida balki mol mulk shaklida ham bo'lishi mumkin deylik o'sha yuz million so'mlik korxonaga qaytamiz do'stingiz bilan siz korxonani ochmoqdasiz yuz million so'm pul ellik million so'mini siz berdingiz ellik million so'm evaziga esa do'stingiz o'z mashinasini kiritdi bu ham ustav kapitali bo'lib qolaveradi xalqaro buxgalteriya tizimida ustav kapitali owners equity deb nomlanadi keyingisi rezerv kapitali rezerv kapitali bu deylik korxona ochganingizdan so'ng o'z foydangizdan ajratib boriladigan kelgusida kutilmagan vaziyatlar uchun yoki bo'lmasam korxona zarar bilan chiqqanda uni qoplash uchun foydalanadigan mablag' yig'indisi bu rezerv kapital deyiladi deylik siz do'stingiz bilan boya yuz million so'mga ochgan korxonaning birinchi yildagi sof foydasi o'ttiz millionni tashkil etmoqda sizlar birgalikda maslahatlashgan holda sof foydaning uch foizini rezerv kapitalga olishni kelishib oldingiz va bu summa uch millionni tashkil etdi demak sizda kelgusida kutilmagan vaziyatlar uchun uch million so'm rezerv kapitali mavjud bo'ldi Mingisi taqsimlanmagan foyda taqsimlanmagan foyda bu daromadlar xarajatlardan oshganda paydo bo'ladigan korxonaning ijobiy moliyaviy natijasidir boshqacha aytganda boya korxonaning 1 yil davomidagi 30 million sof foydasi taqsimlanmagan foydaga yaqqol misol bo'la oladi va maqsadli tushumlar ya'ni grantlar agar davlat tomonidan qaytarilmaslik sharti bilan korxonani o'zini o'nglab olish uchun yoki bo'lmasa bankrotlikdan chiqib ketish uchun qo'llanib beriladigan pul bu maqsadli tushumlar yoki grantlar deb nomlanadi agar yana boyagi misolga qaytsak boyagi yuz million so'mni siz ham emas do'stingiz ham emas davlat tomonidan berilgan bo'lsa korxonangiz oldindan ishlayotgan bo'lsa bu maqsadli tushumlar ya'ni grantlar bo'lib qoladi demak bugungi mavzuni tushungan bo'lsangiz sizlar bilan ushbu topshiriqni bajarib ko'ramiz quyida sizga yettita demak aktivlar va passivlarning barcha turlaridan misollar keltirilgan bu aktiv turga mansubmi yoki passiv turga mansubmi topishingiz kerak va undan ham keyin yani, aktiv bo'lsa uzoq muddatlimi yoki qisqami passiv bo'lsa majburiyatmi yoki kapital turiga mavjudmi topishingiz kerak bo'ladi masalan birinchisini birgalikda ishlab ko'ramiz ofis binosi demak ofis binosi aktivmi yoki passivmi buni bilib olishimiz kerak demak bu aktiv aktiv bo'lganda ham u uzoq muddatlimi yoki qisqa muddatlimi demak ofis binosidan biz yillar davomida foydalanamiz shuning uchun bu uzoq muddatli aktiv ya'ni um aktiv xuddi shu shaklda qolganlarni ham ishlang video ostidagi izohlarda o'z javobingizni qoldiring telegram kanalimizda esa biz to'g'ri javobni keyinroq joylaymiz bugungi dars uchun yangi so'zlar liabilities majburiyatlar accounts payable to'lanadigan sho'tlar owners equity ustav kapitali retained profit taqsimlanmagan foyda unearned revenue oldindan olingan avanslar Video dars sizlarga yoqqan bo'lsa izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring like bosing kanalga obuna bo'ling bizni kuzatishda davom eting har qanday savollaringiz bo'lsa izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin va bundanda ko'proq topshiriqlarni bajarmoqchi bo'lsangiz telegram kanalimizga a'zo bo'ling telegram kanalimizga a'zo bo'lish uchun ushbu üç video ostidagi link orqali ulaning yeah. <mələtik>